Toshkentlik bolani qishloqdagi hayoti kundan kunga qiyinlashyapti. Lekin bu qiyinchiliklar menga addusi yoqyapti. Shu qishloqni menga syurpriz bormi nimada? Xayol surgancha loyni sol bera. Eshakda ishladim degan gapni endi bildim qanaqaligini. Qattiq ishladik Pulni rostdan. ber bo'pti. Qanaqa pul? Biz pulga kelganimiz yo'q. Toshkent suv keldi bo'lmasam, olib kel pulimni. Kecha aytdim-ku, Loykamakka boramiz dedim. Loy ko'may, adam ko'mdilarmi loyi? Man ko'mdim-ku o'sha loyi, hammasi ko'mdim-ku. O'zing devonalikka solma. Loy ko'mak degani yordam degani, bepul bo'ladi u. Ye. Ha, tomsa odamiysanmi? Ha, shunday. Urib u joyini chiqarib qo'yaymi? Pulim qani mani pulim? Ama kimdan qanday pul olaman man? Man adamdan ham olaman. Borib bo'lmasa adangdan pul ol. Yo'q, amakingdan olishimiz kerak. Puling qolmaganini aytsang, biron ish topaydik. Pul mul ishlaydik. Qani? Nima qani? Ye. Man ertani o'ziga senga ish topib beraman. O'zi qo'lingdan biron ish keladimi? Любой ish qilaman. Pulim ber, bo'ldi mani. Uf, grijam bor-u, mani ushlayman buni. Qo'ymayman qiz. Ha. Emas, sog'mayman. Ey. A, qiyin emas sog'ish. Mana man de somsa sotadigan. Ye. Somsada bayram. Keling aka, nechta somsa beray? Oka deyapti-ku bu. Aloyiq, ketdik bu yerdan, shashadan olamiz samsa. Oka oka deydi. Ketdik. Ketmanglar aka, pul topishim kerak edi. Mana qara jo'rajon. Oka emas, aka deysan. Aka, Kelinglar emas, kelinglar deysan. Kelinglar. Kelinglar. Doda xo'jasi emas, zakonni samsa deysan. Qani aytqani? Kelinglar, joyimiz bor, joy yetmasa bir piyola choyimiz bor. Somsani zakonisan shu yera. Qo'pporib yeysizlar. Aka, somsa bormi jalla? Havo, havo, ya havo, ya.